Onasi xorma. Bugun ham oylik olmadim demay yana. Onasi, kecha aytdim-ku. Do'kondagi tovarlar hali sotilmabdi. Ozgina sabr qilib turinglar deyishyapti. Sabr qilamiz. Kommunal to'lovlardan ham qarzimiz ko'payib ketgan. Ertaga chiroq o'chib qolsa ham ajabmas. O'tiramiz a, sham yoqib. Ovqat ham pishdimi? Bir ovqatlanaylik. Ikkalamiz maza qilib gaplashib o'tiraylik. Mana A, oshmi? ichidan go'sht qidirib ovora bo'lmang. Go'shti yo'q. Muzlatgich qarang, ichi bo'shab yotibdi. Yoqimli ishtaha. Aka bilib turibman, hozir qiynalyapsiz. Do'kondagi mollar ham hali sotilgani yo'q. Ozgina sabr qilib turing, 1-2 kunda yaxshi bo'lib ketar. O'zim moshinam benziniga ham bir amalab yetkazib yuribman. Mayli. Sotilib qolar. Aka, yonimda shu pul bor. Shuni olib amallab turing. Sabr qilib turing.